Sikası var indi, Ayhan minge yar indi. Maysara konuş şarlap, şükür minge zar indi, şükür minge zar indi. Dostlar da arasında bu gelmen ki dostları izlediler. Muhabba takdem söz buladı mı? Bulucu gerek. Bulsa gerek. Daha kalasın nasıl bulsa. İçiden katı kol ustazlar, lakin bu biz üçün yakışıdır. Şunlar sana düşün hemen de. Yani ustaz dost buluşu mümkün mü? Elbette. Okşu güzelge dost. Boşlanışta maktar. Birinci kalmasan birinci maktar gerek. Keyin asalını içeride kalan bir çubuk olmalı. O şey kalan bir ne ettik. Keyin yine maktar bulan tüketemiz. O şey onda nargı hafa kalabının yapımızdan ünütüp gidelim. O şey derlerden bittesini aydın yine de kızıktırış. Yok bu hazır çeşit hali dar numayı. Kursat olup görüş gerek. Kursat olup görüş gerek. Avazaki kanaka dost neçi baha berasız? Ha kanaka bakalar 10'ta mı 5'ta mı başlamı? 10'ta. 10, 12'ta, 15'ta. Ne kadar şunca zor dost mu ulaş? Avazak yana Recep bir 35 yıl dostmuz. Şunun için şunaka dostlarını topuş gelir. Şunun için 15 bal koyamam. Avazak yana ben ustazlık kalırlar. Mesela bana uzları bilen şu asarlarını işleyenimizde, tayyar kılgenimizde. Var avaz ekingi kursa deyildi çünkü hamamız bilemiz en yakışı erkek opera xonandalardan hesaplanadılar. Gap yok, bilmadım ben de. Kaysından başlaşı. Nasıl bu? Sizden heyecanlanırsınız. İyi, albatta, albatta. Assalomu alaykum. Do'st bilan obod uying gar bo'lsa u vayrona ham, do'st qadam qo'ymas esa vayronadir qoshona ham deb yozadilar qahramon shoirimiz Erkin Vohidov. Chindan-da do'stlar bilan davralarimiz dillar charog'on. Ular bilan hayot mana shunday go'zal va rangin. Madaniyat va ma'rifat telekanali ijodkorlari aynan dam olish kunlarida siz azizlarga ana shunday muhitni yaratishdan sarbaland. Bugun O'zbekiston xalq artisti Avaz Rajabovning do'stlari davrasida dillashamiz. Barchangizni bir bora studiyamizda xush ko'rdik. Qator xalqaro tanlovlar g'olibi Avaz Rajabov oiladagi 9 farzandning to'ng'ichi. Bolaligidan rubob chalish jonu dili. Ustozi Usmon akaning tavsiyalari uni to'g'ri yo'nalish tanlashiga sabab bo'ldi. Bugungi muvaffaqiyatlarning boisini betinim izlanish, uyqusiz tunlar va ustozlarning xizmatida deb biladi. O'zbekiston xalq artisti Avaz Rajabov oilali, 5 farzandning otasi, 5 nabiraning bobojonisi. Avaz aka, qisqa bo'lsa ham siz haqingizda bizni ko'rib turgan tomoshabinlarga biroz ma'lumot berishga harakat qildik. Agar teleekranlar qarshisidan uzoqlashmasangiz, aynan Avaz Rajabovga aloqador bugun qiziq-qiziq ma'lumotlar e'tirof etiladi degan umiddamiz. Hozir zikr qilindi. 9 farzandning to'ng'ichisiz. Dadangiz Akbar aka haydovchi, Hakima aya ishchi, lekin bunday behad ovoz sohibi qayerdan ilhomni olgan, qanday iste'dod bu? Rahmatli bobom o'z paytida havaskorlik to'garaklariga qatnashganlar, hali teatr to'garaklari bo'lgan. Shularda katta kichik rollar ijro etganlar. Undan keyin rahmatli otamam xirga qilib turardilar. Hincha qo'shiqlarni. Hincha qo'shiqni armiya xizmatidan qaytib kelgan paytlarida ayamga hincha qo'shiqlarni aytib berganlar. Muhabbat izhor qilganlar. Ha, muhabbat izhor qilganlar. Nima uchun deganda dadam uylanganlarda bir haftadan keyin armiya olib ketib qolgan. 7 kunlik
kelinçek, kelinçek ve kütkenler. Ayam aytardılar bazı paytda dadayın resmini yönetkünce yüzlerim isimden çıkıp ogen edi deyken yapıp yapırken edilir. Kiyin resimlerini yönetkenden kiyin resmiye karab yürürdüm. Rasm bilan gaplashib. Ona joningiz o'sha hijron, o'sha sog'inch, o'sha dard deymizda, shirin shirin darddan qo'shiqlar ham o'zlari xirgoy qilgan ekanlar. Yaxshigina ovozlari bor edi dedingiz. Ona jonim umrlarini oxirigacha xirgoy qilardilar. Ha, navaralarini o'tkazib olib, har xil ashulalar aytib berardilar. Masalan. Bi qasam. Bi qasam tonlar kiyib uncha meni yondirasan deb aytganlar. Undan boshqa qo'shiqlar ham aytardilar. Haligi stolni xontaxtani qo'llari bilan doira qilib navoralarga ashulalar kuylab berardilar. Bular bolachalar, navorachalar og'zini ochib qolardi. Hatto ki 96 yoshli bu joningiz ham yaxshigina xirgoyi qilgan ekanlar. Ularda ham alohida iste'dod bo'lgan. Nafaqat xirgoyi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin bu jonimiz lapar qilib aytardilar. Ha, o'zlari ashulani haligi kuylab ha deb haligi raqs bilan nozlanib qo'yardilar. Aytardilar. Ha. Bu jonimiz uzoq yillar bobom bilan birgalikda bular 18-19 yil Xorazmda yashashgan. Bu canım şu Xorazm sanatından ham ancha narsani o'zlariga o'zlashtirib olganlar. Va yana ma'lumotlarga qaraganda bolaligingizda juda shux bolakay bo'lgan ekansiz. Daraxtdan daraxtga sakrab yurar ekansiz. Hattoki 5-6 yoshingizda simga yog'ochga sim tortib, rubob qilib chalib yurgan ekansiz. Bu rubobga shuni gapiraylik, rubob haligi sim tortib, rubob qilib rahmatli Hafız Nimacan Kul Abdullayev'i Ey güzel, ey güzel, ey güzel birdim salam birdim. Şunu aytib yurardım, uşa paytda şu koşuk indi yaralgan bolsa kerak da 60-cı yıllar başı. Şuna kaydı indi, şuhlik masalasiga kelsak rahmatli babamı, babam maktabga borardılar. Rahmatli babamı her hafta 2 Mart'ta hiç bulmaganda sınıf rahbarı maktabga chaqirardi. Nima uchun deganda bilmadim, mal uzun bir joyga borsam bolalarim ergashib boraverardi. Borardik-da o'sha bog'da sho'xlik qilib yurardik. Boshliq kim? Ha, mana Avaz. Bobom chaqirdi. Hech kim ota-onasini chaqirmaydi, hammasiga biz aybdor. Hammasiga nima, keyin bobom oxir aytdilar. Tinch qo'yasanmi, yo'qmi? Ha deb mani chaqirishaveradi seni deb. Keyin sinf rahbariga aytganman. Yana bobom bir marta chaqirsalaringiz, bu sinfda o'qimayman, boshqa sinfga o'tib ketaman deb. Qo'rqitgansiz. Keyin faqat o'zimga gapiradigan bo'lishdi. Qolaversa, saligini aql kirdimi keyinroq? Yo'q, Avaz aka, nazarimizda mana bolalik, o'smirlik paytida kuch-quvvatga to'la yosh bo'ladi-da, uni to'g'ri yo'naltirish kerak. Donolar aytishadiki, ikkita yo'l bo'ladi aynan balog'at yoshida. Biri nafs, biri uni ushlab olish. Agar ota-ona, zuqqo ota-ona qiziqishiga qarab yo'naltirsa, u maqsadga erishadi. Nazarimizda sizni ustozlaringiz to'g'ri tanlangan, o'sha rubobga qo'yishgan Usmon akaga yo Tolib akagami? Yo, birinchi mana Tolibjon aka biz bir ko'chada yashardik. Tolibjon aka ham juda chiroyli rubobchilardilar. Oyonlarga borganman, rubobimni ko'tarib o'rgatganlar menga. Shu Muhammadjon Mirzayev kuylaridan sekin-sekin boshlab chalib o'rganganman. Ki 3-chi sinfda o'qib yurgan paytimda Suvon aka Usmonov pedagogika bilim yurtida ishlardilar-da, bir guruh qizlar olib keldilar. Ular bu qizlar bizlarga ashula darsi o'tdi. Shunda men rubob chaldim. Eshitib, keyin meni chaqirib oldilar. Oxirgi partada o'tirdilar, chaqirib olib, musiqa maktabida o'qiyapsanmi sen dedilar. Men dedim, yo'q. Qayerdan o'rgandik? Men dedim, Tolib aka o'rgatdilar. O'qish xohlaysanmi dedilar. Men dedim, xohlayman. Keyin ota-onadan so'ragan bana bunaqa adres deb yozib berdilar.
Atayın hop deseyle, abarsınla, okuysanla. Üçüncü sınıfta okuyma, Melodiya magazini. Şirden nota salış için papka verdiler, nota daftarları, kalemler. Yani bir narsalıca, cüdayım bir isten çıkmaz narsa da, bana şu obergen narsaları. Ozlar abardılar da, kiyin şu ustazı kolye topşırdılar. Kettiler. Şimdi lan biz, Turil, musika maktabı katnadık. Maktabı da okudunuz. Demek, aile şunday masken ki, bizning hatayı kemçiliklerimizni kuzgu, oyna qilguvchi masken emas. Ve yana dardu g'amlarimizni hammaga ko'rsatguvchi sahna ham emas. Bizni har qanday holatda qo'llab-quvvatlaguvchi, qabul qilguvchi go'zal bir dilbar joyki, hattoki hozir ishdan uyga shoshilamizda tezroq. Eng baxtli odam kim deb so'rasalar aytishadiki, uydan ishga, ishdan uyga xursand bo'lib boradigan inson. Demak, bu ma'noda ham Avaz Rajabov baxtli desak xato qilmagan bo'lamiz. Albatta, o'zing shuni sevsang, demak, qiyinchiligiga ham tayyorsan. Keyin ko'pchilik qiyinchiliklar qiyinchilik hisoblanmaydi. O'zi mashaqqatsiz hech qanaqa hunar bo'lmasa kerak. Rahmat. Oilada eng yaqin do'stingiz kim? Nega uf tortib? Bunday ko'rsatayman yoki o'zlarim aytayman. Bolalikda kim yaqin do'st bo'lgan? Bolalikda eng yaqin do'stim bobom bo'lganlar. Rahmatli. Bobom, dadam bo'lganlar. Eng yaqin. Onam, oilam eng yaqin do'stim shular bo'lishgan. Endi hozir ham takroran yana aytishim mumkin. Hozir ham o'g'limga aytaman. Bilib qo'ygin, seni eng yaqin do'sting otang deganman. Ben sana otang ekanligim uchun aytayotganim yo'q bu narsani. Ota o'z farzandiga hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaydi. Futbol o'ynab, komandalar tuzib, o'ynagan paytlarida o'g'il bolalar hammalari yig'ilib varatada, darvozada, darvozabon qilib mani qo'yganlar. Qo'rqchi bo'lganman hammalar. Akamlar hamma vaqt mehnat qilganlar. Yoz paytlarida kanikul bo'lgan paytida ham akam hech qachon uyda o'tirmaganlar kanikul paytlarida. Kechqurunlar kitob o'qib, maktabdan berilgan qo'shimcha darslarni tayyorlasalar kunduz kunlari İşler topuk, işler yürgenler, zavodda işlerganlar. Musiqaga uchun juda ham qiziqqanlar. Chop olib, chopda musiqa o'ynaganday xuddi rubob chorganday qilib chorib yurganlardan keyin bobom akamlarni oborib rubob oberganlar. Mana O'zbekiston davlat konservatoriyasida tahsil ko'rdingiz. 10 yil, 12 yil Samarqandda ishlab, qaytadan Toshkentga kelib, Avaz Rajabov bo'lib tanilishni o'zi bo'lmagan bo'lsa kerak. Ayni shu paytda Malikai Dilaromingiz sizga do'st bo'lib yoningizda turdilarmi? Qaytib ketamiz. Nomim chiqqan Samarqandda nima kerak degan bir gaplarni ham Xurshidapa aytdilarmi? Aytganim yo'q. Bular. Bularmi? Yo'q. Bular qaytamiz deganlari yo'q. Qiynaldilarmi? Aytib bering o'sha holatlarda. Chunki Zabardast Otaxon teatrga ishga keldilar. O'zi bo'lgan yo'q. Faqat mehnatda bo'ldilar. Faqat izlanishda, mehnatda o'zlari ustlarida ishlab. Oilaning zahmatlari sizga bo'ldi. Qiynaldingiz. Birgalikda. Yostiqlar bildi uni aytib bering endi yoshlarga ibrat bo'lar balki. Masalan, bular uzoq safarlarga borsalar qiynalib qolgan bo'lishi mumkin. Oila bo'ladi, unaqasi ham bo'lgan. O'sha paytda qiynalib qolgan bo'lmasak, boshqa qiynalganimiz yo'q. Bildirmagansiz. Bildirganim yo'q, o'zlari ham bilmasa kerak. Avaz aka, zo'r jufti halolni tanlagan ekansiz. Yo tayyorlab keldingizmi? Aytmaysiz har xil gaplarni deb. Yo'q, bular meni tayyorlashimga qaramaydi, hech qachon. Bular to'g'risini gapiradigan inson. Doğrusunu şartlı yapardılar. Eğer
gaplarga quloq solmasam bunday qilib. Dadasi deb qo'ysalar bo'ldi. Yetarli. Yo'q, noraman men. Endi haqiqiy do'st shunaqa bo'ladi-da. Va yana donishmandlar aytishadiki, haqiqiy sadoqatli do'st shundayki, sen xafa bo'lsang xafa bo'ladi. Xursand bo'lsang xursand bo'ladi. Eng qiyin paytda yoningda turadi. Ana o'shanday do'stlar hayotda juda ko'p bo'lmaydi. Ular sanoqli. O'ylaymizki, bugun do'stlar davrasiga Avaz Rajabovni oldilarida ana shunday do'stlar yig'ilishgan. Ularning yoshini ahamiyati yo'q, mansabini, mavqeisini ahamiyati yo'q. Yaqinda ko'rik-tanlovga borib keldik. Undan oldin ko'rik-tanlovdan 15 kunlar oldin to'yim bo'lgan. Ko'rik-tanlovga borasan dedilar. Men aytdim, to'yim bo'yapti ustoz dedim, ustoz taklif qildim. Iloji yo'q. Iloji yo'q. Endi to'ydan keyin ham uyda bo'lishim kerak. Ustoz aytdilar, yo'q, borasan dedilar. Qattiq qo'lmisiz shunchalar? Menga sovg'a olib kelish kerak-ku, birinchi o'rinni egallab keldi. Mana qoyil katta sovg'a. Birinchi o'rinni oldik, lekin ungacha bo'lgan ish ham juda mashaqqatli bo'ldi. Asarlar tayyor emas. To'yga harakat bo'lyapti, hech qanaqa ha, o'zimni ijodim bilan hech qanaqa shug'ullanolmayapman, vaqt yo'q, faqat to'yga tayyorgarlik. To'ydan keyin ham 26-sentabrda to'y bo'lgan bo'lsa, 5-oktabrlarda ustoz oldiga kelish boshladim. 19-oktabrda ketdik ko'rik-tanlovga. Qayoqqa? Qirg'izistonga. Ramansiyada ko'rik-tanlovga. Orada bir şu 10 kun, 15 kun vaqt var tayyorlanishga. Unda ham har kun tayyorlanamadim. İşke bordim teatrga, ustoz oldiga bir 3-4 marta keldim. Ustoz juda ham yaxshi tayyorlantirdilar meni. Hech qanday tayyor emas edim men, to'g'risi. Borib hech bir o'rin olaman deb ham o'ylamagandim. Har bir ustozdan qo'rqib aytmasangiz ham. Ha. Endi men o'zim o'ylab turibman, bekor boryapman shu konkursga deb. Yo, ustoz tayyorlantirib. Ustoz har doim juda ham qattiq qo'lda, lekin darsda tanish bilishchilik yo'q. Mana konkurslarga men bu kishi borgan konkursga men ham borganman. 2014-yilda ustoz bilan borganman. Ikkinchi o'rinda egallaganman, Moskvaga yo'l olganman. Rahmat, rahmat. Men qanaqa bo'ldi sahnaga chiqdingiz? Ishonchda ham gap ko'pdi. Aksiga olib o'zi uncha yaxshi tayyorlanib bormadim. Aksiga olib kasalam bo'lib qoldimda. Havo sovuq, u yoqda kasalam bo'lib qoldim. Yo'q, shunda ham ustoz bordilar. Chiqasan dedilar bari. Oldin eshitib ko'rdilar. Yo'q, hammasi joyida. O'zingni qo'lga ol. Hammasi zo'r. Men senga ishonaman dedilar. Ovozni yaxshilab, sozlab. Ha, sozlab berdilar-da. Ovozni sozlab. Shunga ham ko'p narsa bog'liqda. Ovoz sozlab berdik. Nima uchun deganda, juda ham yuqori pardalarda kuylash kerak edi. Tobi yo'q ashulachi, shamollagan ashulachi u yuqori pardalarni ola olmaydi. Ovoz sozladik. Chiqib juda ham zo'r ijro etib berdi. Hech kim buni shamollaganini ham sezgani yo'q, boshqasini ham. Bir kun oldin 39 issig'i bo'lganini ham, temperaturasi bo'lganini ham hech kim sezgani yo'q. Avaz aka juda qattiq qo'l ekansiz-da. 39 harorat bilan ham sahnaga chiqarish mumkin. Yo'q, bir kun oldin bo'lgan 39 kechqurun, kechqurun. Ertasi kuni yaxshi edi. Hammasi yuvilib ketdi. Yaxshi edi. Ikki turni ham chiroyli qilib boplab ijro etib berdi. O'sha sahnada ijro etganingizdan ozgina bizga ham aytib bering. Aynan dam olish kunlarida bizni kuzatib turganlar bir dam olishsin. Yangi haftaga yangicha kuch bilan chiqishsin. Marhamat. Serce будто проснулось пуглифа, перешитого стала мне шаль. Пуще кони с распущенной грифой с бубенцами умчат меня вдаль. Слышу звон бубенцов издалека, это тройки знакомый распев. А вокруг расстелился широко белым саваном искрист и снег. Sahnada birga ijro etayotganday hayajonlanib turibsiz-da, oyoqlaringiz ham gapirib ketyapti hattoki. Sahnada mana mana shu yerda o'tirgan hammamiz bitta sahnada
bitta sahnada xizmat qilamiz. Mana Alisher Navoiy nomidagi katta akademik opera va balet teatrida hammamiz mana Ruslan bilan ikkalamiz bitta spektaklda Iskamilyonni bir marta Ruslan ijro etsa bir marta men ijro etaman. Yana Amanasr Aida spektaklda Amanasr roli bor. Bir navbat bilan ijro etamiz. Yana shunaqa rollarimiz ko'p. Undan tashqari bitta spektaklda ham bizlar ikkalamizni faqatgina ikkalamiz ijro etadigan bir spektakl bo'lardi. Bu shunaqa chiroyli komik opera. Hozir yoshlarga aytdik biz. Mana endi men xislatga o'rgatmoqchiman. Ko'ramiz yana birorta biz hozir o'zimiz bir chiqarib bularga ko'rsataylik, bular ko'rgani yo'q spektakllar. Ko'rsataylik. Bularni yuragi jiz etsa, butunlay o'rgatamiz mana ikkalamiz. Qo'rqishyapti. Ko'rganlar qo'rqishyapti. Hali katta asabiylik. 1 soat 10 minut sahnada ikkalamiz dedilar. Haqiqiy do'st shu paytda bilinadi. Albatta. Juda talabchanlar. Ba'zan yoqmaydi. Aytiring, bugun do'stlar davrasi. Ayting. Bu mendan ham battar talabchan. Aytib bering endi bularning o'ziga xosliklari haqida. Shu 1 soat ichida 3 marta har xil rollarni o'ynaydi. Yosh paytlarda har xil bo'ladi-yu. Telefon açamandı, avaz aka, ha nima bo'ldi? Chota bugun mazam yo'q. Balikim Karmenni sen aytgin bu vaqt, men keyingi vaqt men aytaman. A bo'ldi gap yo'q. Gastronom ochiq deb aytman. Keyin shuncha yil tanishmiz. Shu Samarqandda borganda rahmatli Akbar aka oy bilan menga o'g'lim degan edi. Dadangiz. Dadang. Keyin Avaz akam mana shu bizga men Chirchiqda yashagan edim. Bizga kelganda mana rahmatli oyim Adam bilan o'g'lim degan edi. Shuning uchun biz ko'p yillar uje faqat sahnada emas. Hayotda. Hayotda ham oilaviy do'stmiz. Bizi Anvar aka bilan qo'shni turardik. Samarqandda mı? Yo'q, mana shu yerda, Toshkentda qo'shni turardik. O'rtada devorimiz ham yo'q edi. Hayır. Oldu, ha, devor ham yo'q edi. Bunday nomiga shifer, shifer bunday ko'tarilib qo'ygan edi. Bular haligi kushilar bizarki o'tmasligi uchun, bizar achatga bularki o'tmasligi uchun shuna qilingan edi. Devor ham bunday qilib biramizga kirib chiqavorardik. Bunday tortsak ochilardi. Men hazirlashib E qo'ying shu Anvaringizni. Boshimni qotiradi bu. U bo'lsa, "Ey, unaqa demagin. Inson u Anvar. Unaqa demagin" dedi dadam menga. Men hazillashib. Avaz aka, siz churtki sarro bo'lganingiz uchun Abror aka ko'proq sizga ma'qul bo'lsalar kerakda. Mana hozir dasturni boshdan kuzatib o'tiribmiz. Faqat eshitib o'tirar ekanlar-da. Nima desangiz, jim. Bularmi? Anvar aka, Anvar Ergashevich. Polkovnik. Polkovnik. Fan doktori, professor. Bular churtkesarligida hammamizni churtkesarligini ko'rsak, Anvar akamga to'g'ri kelmaydi. Anvar aka? Yo'q, unaqa. Maqtamadim, hozir salbiy tomonni gapirdim. Nozimxon, bugun suhbatda siz nima oilalaridan, ota-onalaridan boshladingiz. Hozir mana eslab qoldimda. Avaz akani Alloh rahmatiga olsin. Otalari Akbar aka, mana Ruslan ham esladi. Shunaqa bir zo'r odamdilar-da, shofyor, oddiy shofyor. Lekin san'atga bo'lgan qiziqishi Avaz akani bekorga qanday bo'lding sen artist deb so'rib, bekorga so'ramadingiz. Bir otadan yuqqan. Gen. Shunaqa nima san'atga ishtiyoqlari kuchlida, o'zimda bo'lmagan hech bo'lmasa farzandimda bo'lsin bu narsa deb qo'yadi. Akbar akani yaxshi ko'rgan ashullari bor edi. Muhabbatim degan. Birinchi muhabbatim degan. Qachon qatta o'tirsak, avaz birinchi muhabbatim maydi. Avaz birinchi muhabbatim maydi. Aytdim-ku hozir 4 marta desalar, yo'q, yana aytdirdilar. Tam aytayotgan bo'lsa agar dadam muhabbatimni ayt, xatam dedilar-da. Bu kecha oqshom falakda yo buymas. Buymas dedilar. Keyin xatam so'rardi.
kaysın sure yaptılar Akbar Hakem derdi. Kiyin rahmetli ustaz İkramcan Boranov'u O Muhabbet degen koşulları var. Şu anı aitme genimçe dadam koymas yediler, kongilleri cahaya düşmas yedi. O muhabbet kalbim ardağı şirinlikte seni bar mı hıyasin hislerimle çirtin tosikin kirdin kalbge bulup ziyasi o muhabbat kalbi Dakikalarda Madaniyat ve Marifat telekanalını kuzatıp turgan ihlosmandlar his qilish yaptı bizge o'xshab. Agar siz opera sanati yo'nalishida ketmaganingizda, klassik qo'shiqlar yoxud lirik qo'shiqlar ijrochisi bo'lganingizda ham O'zbekiston xalq artisti bo'lardingiz. Chunki ovozingizda boshqacha nola, boshqacha dard bor. Chunki yana bir narsani esladimda suhbatimizda aytib o'tdingizki, bolaligimda Muhammadjon Mirzayev, Shavkat Mirzayevni kuylarini mazza qilib eshitardim va o'zim chalardim. Hattoki shu kuylarni o'rgatishmagani uchun maktabdan ham voz kechganman. Aslında doğru kılgın iken siz, avaz iken, cüde çıraylı avaz ikiniz var iken. Bu yaşlı kılgın mı elbette, ben bunu doğru deyip bilmeyim ben. Ama için deyken de, fakat yine milli küyle çalıp yürerdik, muhabbat hamması şüngeydi. Mihir şünge başlangıydı. Müzika maktabda nota bilen çaldı, not ni çaldırardı da, ki insana Kiyin ştirik pastan, ştirik tipadan degen narsala bordi. Yokma gen sizge. Kiyin man ustazge aytardim. Muhammadjon aligi Firuz kuyini, Firuz anne çalaya uşa paytta kub kuyla bordi da, rahat kuyları bordi. Hazıran bor şu kuyla. Şulardan çalaysam, yok. Mana şular çalışın gerek. Bu dasturu bacarışımız gerek birinci navbatta. Kiyin ştirik noturu gitti de pastan ştirik dediler. Ah hop dedim başkattan başladım yana pastan çalmay yana tipadan ştirik gitti de. Ustazı körüp durgen bu sallı kapı bu masalar. Lekin telefon kılıp aytaman tam aşağı kılıyım dedim. Ustaz haligi ona kay ne azik dirijör tayokçası buladı. Şun bulan pastan dedim o sen gel dediler de. Ters etip. Amanam şuhman şu paytta kollardan alık tayokçan olup Sındırdınız mı? Şogirdlar eşitmesin bu joylarını. Takrarlab qo'yishadi. Shum bilan xayr musiqa maktabi deb. Kelmadingiz. Boshqa bormaganman. Xayr maktabim deb boshqa bormaganman. Keyin bir yilcha uydagilarga aytmay yurdim, to'g'risini aytsam. A, bormaganingizni? Ha. Demek ki sırlar aşkar bo'lyapti, bizden uzaklaşmayın. Hali hammasi oldinda. Man haligi musiqa maktabiga borib ketyapman hozir deb sportga qatnashardim. Ha. Sport zaliga ketardim. Yaqin edi. Orasi. Orasi yaqin edi ikkalasini. Musiqa maktabi bir 200 metr naroqda edi. Sport zal bu yoqda edi. Yurgulaga sport zaliga kirib ketardim. Shu u ham qiziqish bo'lgan. Keyin san'atga kim qaytardi sizni yana? San'at yo'q, rubob chalib yuraverdim. Maktabga bormay. Yo, musiqa maktabiga bormadim, o'rta maktabda chalib yurdim. Haligi to'garaklar bor. Bayramlarda keyin xirgoy qiladigan bo'ldim o'zim. Haligi sportga borsam ham men musiqani tashlagan paytim bo'lgani yo'q. Rahmat. Dadam 3-4 ta og'inlar bilan kelsalar chaqirib qana paloncha kuyi chal.
çalışsam sal yokmasa bunu yüreğini açgın dediler. Yüreğini açgın dedim. İşte tortta artist ortasına çıkıp olsaydı sizge gap yoktu. Biz bir çoralar ki gap yok. Fakat özleri yapışadı, özleri aşırıla yetişedi. Hiç ve sorta. Dostlar davrası da hakiki ve rahat sözler. Madem biz Avazakan'ın küçülü tarafını mı? Bana maksat koyabiliş. Birinci geldi. Ve uşa maksatke sarı intiliş. Toxtamaslik. Haligi siz aytgan talabchanlik deganingiz hammasi shuning ichiga kiradi. Agar shu talabchanligi bo'lmasa, maqsadni qo'yishi bilmasa, Avaz aka qayerdan xalq artisti bo'la olardi? Bu mehnatchanlik, talabchanlik o'ziga, boshqalarga, do'stlargacha. Endi do'stlarga ham juda ham talabchan. Do'st mana yana bitta xislat, kuchli xislatlardan bittasi hozir hech kim bitta o'zi hech narsa qila olmaydi. Guruhda ishlash, komanda tuzishda bo'lish. O'sha komandada ishlashda bo'lish. Avaz aka shogirdlaridan qancha-qancha. Mana Ruslan deyapmiz, Xotambek deyapmiz, Xislat deyapmiz, Farangiz. Mana komanda tuzib, komandada ishlay olish. Bu ham kuchli narsadan hisoblanadi. Undan keyin qarangda o'zlariga mustahkam yo talabchan bo'lgan odam boshqalarga ham talabchanlik. Agarda o'ziga talabchan bo'lib yeb ichib o'tirsa, boshqalar insonlar ishla desalar, kim unga quloq soladi? Mana shuni ham inobatga olish kerak, mana shu kuchli xislatlardan. Xotamjon haqida juda ham ko'p gapiryaptilar, lekin sizga nisbatan boshqalarga nisbatan sizga talablari ko'pga o'xshab turibdi. Mani hozir Samarqandda bir yuzlab qarindoshlarim bor. Mani qarindoshlarim bor. Bular Avaz akani aka uka opa singillari va Xurshid opamni hamma opalari singillari. Chunki aytadi-yu, do'stlaringni ko'rsat, seni kimligingni aytib beraman deydi. Endi o'zingiz oilada qiynalganingizni ham aytasizmi do'stingizda endi do'stingizga? Maslahat so'raysizmi? Albatta, mana Avaz akam bilan sirimiz yo'q. Oilaviy sirim ham bir xil. Mana Xurshid opamga ham telefon qilib aytaman, opajon, mana bunday holat juda ham bu oilaga misol uchun ayting. Ishonsa bo'ladigan. Endi hozir aytyapsiz-ku, oilaviy siringiz ham aytasizmi deyapsiz. Oilaviy sirimni hammaga ham emas, shunaqangi odamlarga aytaman. Shuning uchun oxirgi bittasini aytib bering so'z isboti bilan, Xotamjon. Shu yaqinda bu endi sir emas, bu bo'lgan voqea, sal ovozimda o'zgarish bo'ldi. Shunda Avaz akam bilan biz Alfarg'oniy operasida Sevgim samosi operasida birga chiqishimiz kerak. Avaz akamga aytdimki, aka men chiqmayman. Boshqa odamlar bor, o'shalar bilan chiqib ayting. Yo'q, sen chiqishing shart dedilar. Juda ham yomon og'ir ahvol dedim o'sha kuni. Lekin men nima uchun qo'rqmasdan chiqqanim sababi bu odam ijro qilgandan keyin har qanday odam oson bo'ladi ijro qilish. Bu odam qo'shiq aytgandan keyin. Aksincha emasmi? Yo'q, bu odam agar o'sha yerda falak, falak degandan keyin juda oson. Kuch beradimi, motivatsiya? Albatta, kuch beradi. Bu odam o'sha mana konservatoriyada dars berib, qancha ustozlar, qancha shogirdlarning ustozi bo'lib ishlayaptilar. Shularga o'rgatganlarida yo'nalish to'g'rida bu odamdan keyin kuylash oson juda ham. So'z isboti bilan. Skashi mana kto ti sam Otet! Bularda ovozi juda ham go'zal. Shuning uchun men nafaqat Avaz akam bilan, Ruslan akam bilan, Anvar akam bilan, hammalar bilan do'stman. Xurshid opam opa sifatida menga do'stlar, doim juda ko'p narsa so'rayman. A, demak xato qilsangiz yoningizga tushadigan Xurshid opa ustozdan Xurshid opam har doim meni to'g'rilab yuradilar. Oilaviy mana qizlarim katta bo'lishyapti, o'g'lim katta bo'lyapti. O'shalarni ham so'rayman. Opa, mana bunaqa oilamizda bunaqa. Shuning uchun meni nafaqat Avaz akam do'stim, oilaviy bir qadrdon. Qadrdonim. Rahmat, rahmat kattakon. Va yana shunday maqolda maqol borda xalqda aybsiz do'st qidirsang do'stsiz qolasan deyishadi Farangiz xonim. Hozir aytdingizku ustozim qattiq qo'l alohida gaplashganimizda ba'zan qo'rqaman dedingiz. Ba'zan qo'rqaman, lekin masalan imtihonlarga, konsertlarga chiqib aytsak, ustoz faqat qanday aytsak shu to'g'risini aytadilar-da. Mana shu chiqishing mamday bo'ldi. Yoqmadim deb aytadilarmi ochiqchasiga? Albatta. Lekin baribir qo'llab-quvvatlab qo'yadilar. U kishi bilan odam qandaydir
o'zini juda ham yaxshi his qiladi-da ustoz. Otalarcha mehr bor ekan-da. Juda ham mehribonlar ustoz. Вы мной играете, я вижу, смешна для вас любовь моя. Порою я вас ненавижу, на вас молюсь, порою я вас полюбить не знаю силы, я с вредом искренно люблю. На вас молюсь, я вас увижу, но я вас все-таки люблю. Yaşayın, yaşayın, rahmet. Salamatlık ne kadar sıraydı? Çünkü hareketler, kolları izem sakrap gitti yaptı, oyukları izem. Beraber kuyla yapsız da kızartı tırmı. Fahşe etse bizi salamatlıkımız yaman buluşunu. Düşünmeydi, şakırdılar. Ben şu hazır kursatı yekilişten yarım saat aldım. Ruslan Rayetovic khaneye geldiler, bizi khaneye. Ben bir de şakırdım, cönettim, çakırıyla dedim. Bir de kofi içi olaylık, o kursatı yubaramız dedim de. Asap, asap minde. Ovoz bilen kursatı yaptı. Ruslan şuna zor sanatkar ki, ama bunu kursatkenden ki olmaslık bu uyatları, uyatı hata buladı. Kiman ettim. Sekin asabiyim buzmagin. Bugün tushunmasa şunu ololmasa erta olar. Erta olmasa ertadan keyin. Ama hazır asab buzulishi başkası bu yaxshilikka olib kelmaydi. Şunun için bazı bir şogirdlarda bo'ladi. Mana bugün aytganingiz shunday chiroyli ijro etib beradi. Şu aytgan nimangizda nuqtangizda. Ertaga keladi hech narsa bo'lmagandek. Yana nol bo'lib keladi. Bu nimaga bog'liq? Boshdan boshlash kerak. Mana shuning uchun shogirdlar ancha asab nima qiladi. Ancha muncha asab. Lekin sizga yoqadi-ku shunday bo'lsa ham. Yo'q. Bu shirinda. Iqtidorli shogirdlar yoqadi. Mana bitta, ikkita, uchta ko'rsatganda shuni o'zlashtirib olsa yoqadi. Haligi mana bunday qilib tok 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 qilsangiz, hozir kimdir keldi desa stolni bunday taqilatganingizda kimdir keldi desa. Ha, keyin siz shunaqa darajaga yetgan bo'lsangiz, o'tir, o'zim ochaman desangiz, unda unaqa shogirdlar umrini yegavi deyiladi u. Bittada olsa shogird, mayli bittada ololmaydi. O'sha bir oyda hech bo'lmasa bitta ko'rsatgan mashqingizni o'zlashtira olsa, bu yaxshi. Nima uchun opera san'atkorlari kamdan kam chiqadi? Nima uchun? Juda ko'p o'qiydi bolalar, ovozlik bolalar ham o'qiydi, yaxshi ovozlik. Ularni bizlarda bir termin bor-da, vokalni sluh deyiladi. Vokalni sluh degani mana ichida, miyada, quloqda shu ovozi tembrini, ovozi qanaqa tepaligida yo'naltirilayotganini hammasini bir nazorat qilib turadigan vokalni sluh bo'ladi. Sintetik janrda obrazga kirish kerak. Shunaqa obrazlar bor. Bugün spektakl aytsan, yana 3 kun obrazda yurasan, mana shunaqa qilib, shunaqa ham bo'ladi. To'ng'ich farzand bo'lganlari uchunmi? Hatto kasal bo'lganlarda o'zlari doktor, vrachlar ko'riblari, o'zlari borib kelganlar. Maktabda kurichak og'riq bergan paytda vrachga borib tekshirtirib operatsiyalarim tugagandan keyin ota-onamiz xabar topganlar. Akam kurichaklarni o'ldirganlari haqida shunchalik mustaqil bo'lganlar, og'irligim tushmasin deb ota-onaga mehribon inson. Biz opa-singillarga, ukalarga mehribon tayanch aka. Hamma ham shunday akasi bo'lsa agar g'ururlanib yursa kerak bizlarda. Juda qadrdon do'stmiz deyapsiz Avaz aka bilan. Avaz akani o'ynagan obrazlaringizni qaysi biriga o'xshatasiz? Xarakter nuqtai nazaridan. Bu, конечно, Эскамильо bu. Эскамильо.
Operalarını, aryalarını aytgan paytlaringizda O'zbekistondan borganlaringizga ham ishonishmasa kerak ba'zan. Lekin biz borgandan biz borgandan hali o'zbekligimizni bildiramiz. Nima uchun deganda o'zbek va O'zbekistonda yashagan yigitlar tarbiyaviy bo'ladi, juda tarbiyasi kuchli, madaniyati kuchli bo'ladi. Nechta mamlakatga borgansiz? San'atingizni orqasidan nechta mamlakatga bordingiz shu paytgacha? Barakasi uchadi deb sanamaganman. Demak, dunyoni deyarli barcha mamlakatlariga. Barchasi bo'lmasa ham ko'pchilik joyda bo'ldik. Avaz akam yana bir tomonlari shu dunyo miqyosida bo'ladigan tanlovlarda juri a'zosi bu odam. Shu juri hayotida borlar. Borlar. Dunyo bo'yicha bo'ladigan. Avaz aka shogirdlaringizni haqiqatda yaxshi ko'rarsiz ekan. Ulardan bir nechtasi kelmoqchi bo'ldi, afsus imkoni bo'lmadi, lekin maxsus lavha tayyorlab yuborgan. Qani shu shogirdni ko'rib sizni yuzingizda qanday tabassum yuguradi? Assalomu alaykum ustoz, hurmatli tomoshabinlar. Men o'sha O'zbekiston Davlat konservatoriyasidagi o'qish davrimni eslamoqchiman. Ta'lim dargohiga qabul qilingandan so'ng meni ustozim O'zbekiston xalq artisti Avaz Rajabov o'zlarini sinflariga qabul qilganlar va 4 yil mobaynida akademik xonandalik opera yo'nalishi bo'yicha ta'lim berganlar. Qanaqadir bir xatolarga, kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsam, ustozim har doim o'zlari to'g'ri yo'l ko'rsatganlar. Shogirdlarga bo'lgan talabni yuqori qo'yganlar. Konservatoriyadagi o'qish davrimdagi erishgan yutuqlarimni olamizmi yoki teatrdagi faoliyatimni olamizmi, xalqaro talablardagi faoliyatimni olamizmi? Barchasida yutuqlarimning barchasida ustozimning o'rinlari, ustozimning xizmatlari beqiyos. Oilaviy sharoitim tufayli mana shu teatrni tashlab Buxoroga qaytishga majbur bo'ldim, lekin qayerda bo'lsam ham ustozimni bergan bilimlarini oqlashga harakat qilaman. Bitta narsadan xursandmanki, o'sha ozgina bo'lsa-da teatrdagi faoliyatim davomida ustozim bilan birgalikda bir sahnada ko'plab spektakllarda birga rollar ijro etish menga nasib qildi. Men shundan juda ham xursandman. Yillar o'tib, o'sha bergan bilimlarimizni oqlaymiz. Ustoz 100 yoshga kirganingizda ham yonimizda hamisha savlat to'kib turishingizni xohlaymiz. Ustozimni o'sha Mulla Do'st aryasini aytganlar menga juda ham yoqadi. Shuni og'zingizga aytib bermoqchiman. Keldir Rabboyo, xushtoringman, kechalari yo bidoringman, ishva bilan yuzing ko'rsat, oy jamolingni xumorman, oy jamolingni xumorman. Ustoz, biz shogirdlar baxtiga, oilangiz baxtiga, yaqinlaringiz baxtiga hamisha sog' omon bo'ling. Rahmat. Shogirdni ko'rib shu qadar hayajonlanish nazarimizda hamma ustozga ham emas. Jasurbek, tezroq ustozni bag'rlariga qayting. Jasurbekni hozir ovozdagi Avaz akamni qo'l qo'ppaydi-yu. Potpisi bo'ladi. Dastxati. Ha, shunaqasi boshida bilindi-da. Men ham ko'zim yosh keldi. Bu yigitni ham Xudo omadini bersin. Shogirdam har xil bo'lar ekan. Har xil shogirdlar bo'ladi. Ba'zi bir shogirdlar bo'ladi. Mana Jasurni ko'rdik hozir, juda yaxshi yigit. Tarbiya ko'rgan. Kamtarin oilaning farzandi. Boriga shukr qilib yashaydigan bir yigit. Ozgina yaxshilik qilsangiz, esidan chiqarmaydigan. Mana xislatam, men nima bergan bo'lsam, 3-4 ta dars berganman bunga. Kelib yonimda o'tirib
birge bo'lyapti. Avaz aka, bugun ko'rsatuv jarayonida sizni haqiqiy ma'nodagi professional ekanligingizni bilardik-ku. Bu qadar yuragini shogirdlariga bergan ustoz sifatida bilmagan ekanmiz, uzr so'raymiz. Bugun o'ylaymizki, oynay jahon qarshida o'tirgan ixlosmandlarimiz ham sizni ana shu qirrangizni aynan do'stlar davrasida kashf eta oldi. Vaqt hakam, vaqtimiz nihoyasiga yetib boryapti. O'ylaymizki, dam olish kunlarida sizga biroz esada haroratli damlarni baxsh eta oldik. Dam g'animat, fursat g'animat. Aynan shu bugun yaqinlaringizni didoridan to'yining, ularni bag'riga oshiqing, mehr oling, muhabbat oling. Hafta davomida u sizga as qotadi. Biz ham ana shu ma'noda sizga biroz esada yordam bera olgan bo'lsak, maqsadimiz bu ibastani ko'rsatgan bo'lgan bo'lur edi. Hozircha xayr, omon bo'ling va sizning ijroingizda yana bitta dilbar o'zbekcha qo'shiq istab qolamiz. Agar oshiqligim aytsam. Bugungi ko'rsatuv ta'sirli juda ham edi. Ba'zi joylarida juda ham odamni yig'lagisi kelib ketdi. Jasur mana shogirdlari chiqqanga yig'laganlariga ta'sirlanib ketdik, hammamiz ta'sirlandik. Biz ham shunaqa yaxshi ko'rishlarini xohlagan bo'lardik ustozni. Avaz aka juda ham sirli odam. Agarda bir qanaqadir muammoli bir nimasi bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib, xotin, bir ko'rishaylik, bir gaplashaylik deb. Lekin o'shanda ham chiroyli, go'zal qilib yetim topadilar. Shuni? Albatta yaxshi bu odam, hammaga yaxshilik qilgan odamda shunaqangi yaxshiliklar davomli bo'ladi. Oilani boqolmasdan taksistlik qilgan payti ham bo'lgan, ishlab turib kunduzi teatrda, kechqurunlari shu hattoki o'sha nima deydi, taksistlik qilib ham shoferlik qilib bolalarini boqish kerak. U paytda shunaqa edi, shu narsani qilgan. Nolimaganlar. Lekin hech ham nolimagan. San'atni ham tashlamadilar. San'atni shapkamdan kiyib olib turib, o'sha jigulisida taksistlik ham qilgan. Lekin shulardan ham o'tdi. Lekin shu oradan vaqt o'tib o'zini mavqeyiga egallab yetishdi. Lekin shunda ham kerilib ketmadi. Mana bir she'r bor-da. Kimlardir o'zini dono biladi. Hatto daholikka davo qiladi. 5 kunlik dunyoda manmanlik nechun haqiqiy bahoni bashar beradi. Bolalarim, otalari. Nega aytmadingiz shuni? Endi hayotda hammada bo'ladi bu narsa, shuni aytish kerakmi? Iqtisodiy hamma qiynaladi hayotda. Yo'l bir xil ketmaydi-yu, silliq bo'lmaydi-yu. Pastni balandi, egri nimasi to'g'risi bo'ladi. Hayot ham shunday. Yo'q, hech qachon bo'lmagan. Nima uchun deganda men o'zim san'atni boshidan yaxshi ko'rganman. Men ham yoshlikda juda ham san'atni yaxshi ko'rganman. Maktabda mana agar hozir meni taniganlar, bilganlar ko'rayotgan bo'lsa, maktabda men ham bironta nimalar tadbirlar mansiz o'tmasdi, men ham ashula aytardim maktabda. Bu sevinch yoshlari. Sevinch yoshlari hammasi yaxshi. Hammasi yaxshi. Men o'ylaymanki, Jasur qaytib keladi.